Diqqat, hurmatli muzlatkich sotib olmoqchi bo'lgan akalar, opalar. Qanday turdagi muzlatkich sotib olish kerak? Havolimi yoki qirovlimi? Qayerda ishlab chiqarilgan muzlatkichlar sifatli? Assalomu alaykum do'stlar. Bu sizga va'da qilingan bepul video qo'llanma. Biz siz bilan eng muhim 5 ta faktorni ko'rib chiqamiz. Demak, boshladik. Birinchisi, havolimi muzlatkich sotib olish kerakmi yoki qirovlimi? Plus va minus taraflarini ko'rib chiqamiz. Qirovli muzlatkichlarning eng yaxshi taraflaridan bittasi bu narxi arzonligi. O'zbekiston bozorida qirovli muzlatkichlar keng tarqalgan. Ikkinchisi esa bu sizda elektr ta'minoti o'chib qolganda ham sizning mahsulotingizni uzoqroq saqlab tura oladi. Endi esa minus taraflar. Minus taraflar esa mahsulotingizni qo'yilgan mahsulotni umri havoli muzlatkichdagidek uzoq saqlay olmaydi. Havoli muzlatkich meva va sabzavotlarni 6-9 oygacha saqlay olsa, qirovli muzlatkichlar unchalik ko'p saqlay olmadi. Ikkinchi minus tarafi esa bu eski modellarda bo'lar edi. Bu muzxonasida juda ham qalin muz yig'ishi mumkinligi. Ya'ni bunda qalin muz yig'ib boraveradi, muzxona kichiklashib ketadi. Hozir bu obzordagi muzlatkichlarimiz don muzlatkichlari. Bular min frost hisoblanadi va juda ham yupqa muz yig'adi. Ya'ni qalin muz yig'ib ketmaydi. Endi esa havoli muzlatkichlarning plus va minus taraflarini ko'rib chiqamiz. Havoli muzlatkichlarning eng plus taraflaridan bittasi bu havo haydaydi va polkada turgan sabzavot yoki boshqa mahsulotlarni ichlari bilan muzlatadi. Natijada mahsulot uzoq vaqtgacha bir xil rejimda, bir xil holatda turadi, ya'ni tashqarisi ham, ichi ham bir xil holatda turadi. Ikkinchi plus taraflaridan bittasi bu muzxona alohida regulirovka qilish mumkin. Ya'ni mana bu muzxona tepadagi asosiy kameradan tashqari alohida temperaturani sozlashingiz mumkin. Havoli muzlatkichlarning minus taraflaridan biri bu narxi qimmatligi. Muzlatkichlarni ishda e'tibor berish kerak bo'lgan ikkinchi jihat bu ularning razmeri. Razmerini nimadan kelib tanlash kerak? Bu sizning oilangizda necha kishi borligi. O'rtacha muzlatkichlar bizda 1.70 sm'dan 1.85 sm'gacha bo'ladi. Hozir bu modelimiz bo'yi 1.85 sm, eniga 60 sm. Endi siz oilangizda kamchilik bo'lsa, 2-3 kishi bo'ladigan bo'lsa, bo'yi 1.50 yoki undan kichikroq shu atrofidagi muzlatkich tanlashingiz mumkin. Agarda siz xohlasangizki, katta razmerdagi muzlatkich, bunda siz mana shunday 2 tabaqali muzlatkichlar ham tanlashingiz mumkin. Bunda nimaga e'tibor berish kerak? Avvalo, oshxona dizayni. Sizning dizayningizda mebelda kattaroq joy qoldirilganmi yoki kichikroqmi? Undan tashqari, rangi ko'pgina stillarga tushadi, ayniqsa high-tech stillarga. Undan tashqari jigarrang, ko'k va bordoviy, matviy ranglar bor. Bordoviy deganmi? Mana shunday matviy, muranda ranglari ham bor. Va bu uchinchi faktor edi. Bu siz sotib olayotgan muzlatkich inverter motor yoki inverter motor emasligi. Bunda qishloq joylarda yoki boshqa hududlarda tok elektr ta'minot tez-tez uzilib qolishi yoki kuchlanish tushib ketishi mumkin. Bunda sizga inverter motor bo'lishligi shart. Inverter motor bo'lmasa, muzlatkich ishlab turaveradi, lekin sovutmaydi va natijada borib-borib muzlatkichingiz buziladi. Va nihoyat 5-inchisi bu kafolat. Albatta siz aytishingiz mumkinki, hozirgi kunda texnikalar kafolatsiz berilmaydi. Ha, to'g'ri, lekin bu rasmiy kafolat bo'lishi kerak. Shunda rasmiyoshka bo'lmaydi va noqonuniy mahsulot hisoblanadi. Bunda sizga do'kon shunchaki o'zlari kafolat yozib beradi va agar siz 1 yildan keyin mahsulotingiz buzilib qoladigan bo'lsa, ular sizga nima deydi? Servis ko'rsata olmaydi. Ya'ni siz pulingizga kuyib qolish ehtimolingiz bor. Do'stlar, o'ylaymizki, bepul video qo'llanmamiz sizlar uchun foydali bo'ldi. Muzlatkich sotib olish uchun esa pastdagi link orqali yoki telefon raqamlar orqali bizga murojaat qilishingiz mumkin. Eng arzon va qulay shartlarda qilib beramiz va uyingizgacha dostavka qilib beramiz.